Masters Club haqida qachon eshitgansiz? Endi 10 yil oldin eshitdim. U dunyo bo'yicha tadbirkorlar yig'iladi, har xil sohada millionerlar bo'ladi. Shu biznes sohada, sohasida yuqori natijaga erishgan insonlar o'sha yerda yig'iladi deb. Men o'sha muhitga tushib qolish uchun shu kursni boshlab qo'yganmiz. Masters Club odamga nima beradi? Birinchidan atrofdagi insonlarga qarab harakat qilishni o'rganasiz. Bo'lmasa qotib qoladi odam bir joyda. Masalan, aytaylik siz qaysidir hududda, balkim o'sha sohada lider bo'lishingiz mumkin. Siz o'zingizdan kuchli insonlar bilan tanishasiz, ulardan tajriba almashasiz, ishni o'rganasiz. Dunyo qarashingiz kengayadi, sivazlar ko'payadi har xil sohada, har xil davlatlarda. Va ularning yutuqlarini eshitib, shu inson qilyapti, men ham qilib bilaman degan bir tushuncha keladi-yu, siz ham harakat qilasiz o'sha insonlardan bo'lishga yoki ulardan o'tib ketishga.